Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugun sizlar bilan yana Nodir unboxing kanali orqali ko'rishib turibmiz. Bugungi videomiz Samsung Galaxy A7 haqida bo'ladi. 2018-yilgi telefon bu. Sababi har bitta любой telefonni unboxing qiladigan bo'lsak, xohlagan telefonimizni ochib ko'rib sharhlaydigan bo'lsak, hamma videoda hech bo'lmasa kamida bitta komment qoldiki, iltimos menga A7 ni obzor qilib bering degan talab bo'ldi. Sizlar shuni mendan so'radinglar va bugun A7 ni 2018-yilgi modelini obzor qilamiz sizlar bilan birga. Obzorga kirishdan oldin, unboxing qilishdan, obzorga kirishdan oldin sizlar bilan bitta kichkina narsani aytib o'tmoqchiman. Agar sizlar malikadan telefon olmoqchi bo'lsanglar, B33-do'konni maslahat beraman. B33-do'konni maslahat beraman. Bahrom akam o'tda ishlaydilar. Narx sakrab olmagan, insofli, aldamaydigan, sizlarni aldamaydigan odam deb bilaman. Ularning ishonchli birodar. Agar malikadan xarid qilmoqchi bo'lsanglar, o'sha do'konni maslahat beraman sizlarga. Endi sizlar bilan sekin unboxing qilishni boshlaymiz. Telefonni oldinda turibdi. Korobkani sekin ochamiz. Korobkani ochganda birinchi telefon haqida bir pas turib, batafsil gaplashamiz va korobkani ochishni boshlaymiz. Dokumentlar, ya'ni hujjatlari telefonni voy bu namuncha bahaybat zaryadkasi bu hech qanaqa tezkor quvvatlash funksiyasiga ega emas, lekin noqulay. Mana ko'ryapsizlar, vilka kichkina va oddiy rozetkaga tiqadigan bo'lsangiz bu narsa sig'maydi. Mana kattaligini hisobiga rozetkaga sig'maydi. Buni o'zi bilan zaryadka qoldira olmaysiz. Albatta siz adapter, qo'shimcha adapter sotib olishingiz kerak bunga. Xo'p, va naushnik. Uzra USB, oddiy USB, micro USB, ya'ni Type-C bo'lmagan oddiy USB. Naushnigi bu yerda. Bu naushnik hozir 2019-yilda chiqayotgan A seriyadagi telefonlarning naushnigidan sifatli deb bilaman, chunki u naushniklar quloqga noqulay turadi. Quloqda turish 15 minutda quloqingizni charchatib yuboradi. Bittasi yozdi, komment yozdi kimdir. Sen o'zingcha nima deyapsan? Bu Rossiyada 1000 rubl turadigan naushnik deyapti. O'rtoqlar, bu naushnik, o'sha naushnik, chiqayotgan naushnik 10 000 rubl tursa ham bir tiyinga qimmat men uchun. Nega? Chunki odam inson ishlatish uchun noqulay. Buni qulog'ingizga qarab razmeri almashtirsangiz bo'ladi bu naushnikda. Va vilka bo'ldi. Korobkada boshqa hech narsa yo'q, bo'sh korobka. Endi bularni chetga olib qo'yamiz va telefon haqida gaplashamiz sizlar bilan. Har doim mana shu chexolni, salafanni ochayotganimda kayf qilaman sizlarga aytsam. Xo'p, mana telefon oldimizda turibdi. Endi bular sekin sizlar bilan telefonni birinchi o'chiritda har doimgidek birinchi navbatda dizayn haqida gaplashamiz. Dizaynga keladigan bo'lsam, telefonning materiali orqasi va oldi shishadan foydalanilgan. Old tarafidagi himoya Gorilla Glass 3. Samsungga tushunmayman, o'zi har doim chunki eng qimmat bo'lgan ekranlardan bittasini qo'yadi. Ya'ni Super AMOLED ekran hozirgi kunda bozorda zapchast sifatida so'rasangiz, eng qimmat ekran turlaridan bittasi hisoblanadi, lekin himoyasi tufta, ya'ni Gorilla Glass 3. Boshqa kompaniyalar teskarisi. Oddiy ekran, IPS ekran va Gorilla Glass 5. Bu bilan nimani yutmoqchi bo'ladi Samsung, nimani o'ylayotgan bo'ladi, men tushunmayman. Ochiqchasi bu narsaga tushunmayman. Orqa tarafida 3 ta kamera ustma-ust joylashtirilgan, bir aytib o'tdim boya. Birinchi 3 ta kamerali telefon hisoblanadi Samsungning va Samsung o'zining brendi, boshqa narsa yo'q. Yon tarafida ovozni baland-past qiladigan knopkasi va blokirovkaning knopkasi noodatiy barmoq skanerini knopkasi noodatiy tarzda joylashtirilgan, ya'ni orqada yoki ekran tagida emas, o'ng tarafda joylashtirilgan. Bu shun bilan birga bir vaqtda ham qulay, ham noqulay. Qulay tarafi o'ng qo'lingizda telefon ishlatadigan bo'lsangiz, ochish oson, juda ham oson. Chap qo'lda bo'lsa bu narsa o'rta barmog'ingizga to'g'ri keladi. O'rta barmoqda albatta noqulay hisoblanadi bu narsa, chunki bu barmoq boshqa narsaga ham kerak bo'ladi. Xo'p, telefonning tagida kolonka joylashtirilgan 3,5 mm audio jack va quvvatlovchi joy. Bu yoq tarafida sim karta qo'yadigan joy. Buni ochib ko'ramiz. Korobkada yozilgan edi. Ikkita sim karta bilan bitta fleshkani bir vaqtda foydalansa bo'ladi bu telefonda. Bu albatta qulaylik hisoblanadi. Tepasida mikrofon bor, xolos, boshqa narsa yo'q. Telefonning dizayni haqida shu. Telefonning ekran haqida gaplashadigan bo'lsak, telefonning ekrani 6 dyumli ekran qo'yilgan telefonga va piksellarning soni 1080 ga 2220 ta. 1 dyumga to'g'ri keladigan piksellarning soni 410 bitta. Bu nima degani? 411 ppi. Bu telefonning ekrani sizni ko'zingizga zarar berishi nisbatan kamroq degani bu. Ya'ni uzoq vaqt telefonga qarab turgan bo'lsangiz, ko'zingizni charchatmaydi buni ekrani.
Endi ichki xususiyatlariga keladigan bo'lsak, telefonda 8 ta yadrli Samsungning o'zini Exynos 7885 prosessor turibdi. Undan ikkitasi 2.2 GHz li Cortex A73 bo'lsa, qolgan 6tasi 1.6 GHz li Cortex A53 shunaqa tipdagi prosessordan foydalangan kompaniya. Telefonning video kartasi Mali G71 bu albatta yaxshi. Telefonni videodan tashqarida sal sinab ko'rdim. O'yinlarni, boshqa narsalarni telefonni o'ynash, telefonda bemalol katta o'yinlarni o'ynasangiz bo'ladi bu telefonda. Lekin bitta muammo batareykasida. Uni batareykasi 3300 mAh. Bu albatta hozirgi kundagi telefonlar bilan, hozirgi chiqayotgan telefonlar bilan raqobat qila olmaydi degani batareyka borasida. Xo'p, telefonning xotira turlariga keladigan bo'lsam, telefonda 3 xil xotira turi mavjud, ya'ni 6 GB operativ xotira yoki doimiy xotirasi 128 yoki 4 ga 64 bo'ldi. Boshqa turi mavjud emas xotirani va fleshka yordamida telefonning xotirasini 1 terabaytgacha oshirsangiz bo'ladi. Bu albatta plus hisoblanadi. Ortiqcha mablag' hisobiga bo'lsa ham kengaytirish imkonini qoldirish bu yaxshi. Lekin bitta narsa nimaga yaxshi deyapman? Chunki buni operativkasi 4 GB. Bundan oldingi videodagi A20 dan yomon deb ketdim, sababi uni operativkasini fleshka yordamida ko'tarib bo'lmaydi. 3 GB bo'ldi. Boshqa hech qanaqa uni o'zgartira olmaysiz. 4 GB operativka bu albatta yaxshi 3 GB dan ko'ra. Telefonda NFC bor, ya'ni kontaktni to'liq o'qisangiz bo'ladi. IP68 yo'q, hurmatli o'zbek g'avvoslari. Telefon suv va changdan himoyalanmagan, hech qanaqasiga suvda ishlamaydi telefon. Endi sizlar bilan navbatimiz keldi. Telefonni kamerasini sanab ko'ramiz. Telefonni aytib o'tdim, 3-marta aytayapman. 3 ta kamerasi bor. 24, 8 va 5 megapiksellik 3 ta kamera bor. 24 megapiksellik kameramiz 27 mm burchak osti oladi. Uni diafragmasi 1.7. 8 megapiksellik kameramiz uni diafragmasi 2.4 va 18 mm burchak osti oladigan nastroykasi telefonni sharhlarini o'qidim. 18 mm yozganda ultrawide, ya'ni katta burchakda oladi deb yozgan. Lekin hozirgi chiqayotgan A versiyada, A seriyadagi telefonlarda bu narsa 12 mm gacha tushirilgan, ya'ni burchak yana ham kenglashtirilgan. Demak, bu уже o'z-o'zidan ultrawide bo'lmay qolgan hozirgi kunda. Qolgan 5 megapiksellik kamera diafragmasi 2.4. Oldi taraflik selfie kamerasi 24 megapiksel va uni diafragmasi 2.0. Uni diafragmasi. Xo'p, telefonni videoda olayotganda qanaqa razрешениеda, qanaqa sifatda video oladi degan savol tug'iladi hammada. Telefon Full HD da video oladi, ya'ni 4K da video olmaydi. Full HD kачествоda video ola oladi. Shuning bilan birga slow motion qilsangiz bo'ladi telefonda, ya'ni sekinlashtirilgan kadrlarni olsangiz bo'ladi telefonda. Sekundiga Full HD formatda sekundiga 240 ta kadr ola oladi, lekin shu bilan bir vaqtda o'zgartirsangiz bo'ladi nastroykadan. Buni hozir ko'rsataman. Nastroykadan o'zgartirsangiz bo'ladiki, HD da sekundiga 960 ta kadr oladi slow motionda. Ya'ni juda ham sekin, lekin nisbatan Full HD ga nisbatan HD da sal kачествоsi, ya'ni videoning sifati sal tushadi. Mana hozir o'zingizlar sizlar bilan bir vaqtda o'zida telefonni kamerasini sinab ko'ramiz. Ya'ni xo'p, mana hozir ko'rib turibsizlar, 27 mm burchak ostida olayotgan video, telefon o'zini videosi, o'zini tasviri va o'zini ovozi, ya'ni chetdan hech qanaqa yordam olmagan holatda ko'ryapsizlar. Biz o'zingizlar sinab ko'rish, o'zingizlar eshitib ko'rishingiz uchun, o'zingizlar ko'rishingiz uchun shu narsani qildim. Ikkinchi kameraga o'tadigan bo'lsak, bu ko'rayotganingizlar 18 mm burchak osti, ya'ni telefonning nastroykasida ultrawide deb berilgan burchak osti, ya'ni ko'rdingizlar, orqam kengaydi, ya'ni xonani kengligiga albatta kengroq formatda rasm videoga olyapti hozir. Bu xona sharoitida videoga oladigan bo'lsanglar, xonaning ichida 18 mm burchak ostidagi kamera sizga asqotadi, yordam beradi. Sezgan bo'lsanglar, telefonda stabilizator yo'q, telefonning kamerasida, ya'ni telefonda yurganingizda siz bilan baravar sakrab tushadi telefon. Elektrический stabilizator ham yo'q telefonda. Va telefonning nastroykasini o'qiganimda avtofokus ham yo'q deyilgan, ya'ni orqangizda avtomatik xayrlashtirib beradigan funksiyasi yo'q. Buni bajaradi, buni diafragma yordamida bajaradi, lekin o'zini avtofokusi yo'q telefonda. Xo'p, telefonni selfie kamerasini sinab ko'radigan bo'lsak, selfie focus deyapti. Mana shu yerdan ham bilib turibdi telefonda avtofokus yo'qligi.
Xo'p, endi oddiy selfida, ya'ni avtofokussiz selfi. Selfie image, ya'ni o'zingizga echkini yoki boshqa narsani, quloqlarini, ko'zlarini qo'ysangiz bo'lar ekan. Bu soqol bilan jatishdi. Xo'p, selfie kamerasi haqida xulosam aytadigan bo'lsam, bu yerda ham stabilizator yo'q va o'z-o'zidan aytamanki, avtofokusi xafa, ya'ni quloqlarim, sochlarim uchlari orqadagi fonga singib ketgan, ajratib olish qiyin. Endi nastroykadan sizlarga telefonni barmoq izi skaneri va ekranni, ya'ni yuzda ochish funksiyasini sinab ko'ramiz hozir. O'zingdan 20 va 50 sm oralig'ida tutgan telefonni ekrani deyapti. O'shanda yaxshiroq qoladiyapti. Endi buni sinab ko'ramiz. Bo'ldi. Ochilishi normal, ya'ni o'rtacha. Ochilishi seziladi. Ya'ni обычный, odatiy o'rganib qolganimiz, ya'ni odatiy kutib qolish yoki tez ochib olish degan narsasi yo'q. Endi barmoq izi skanerini sinab ko'ramiz. Endi xuddi shu narsani qaranglar. Chap qo'limni qo'yaman, qanaqa noqulay. Chap qo'lda barmoq izi qo'yishingiz kerak. O'rta barmoqni yaqqol o'zini ko'rsatsam-cha xunuk narsa chiqib qoladi-yu. Bu narsa albatta noqulay. O'rtaga qo'yilgani yoki ekran ostiga qo'yilgan o'sha paytda yo'q edi, orqaga qo'yilgani menimcha yaxshiroq edi. Bu meni o'zimning shaxsiy fikrim, sizlarga yoqishi shart emas. Xo'p, telefonni hamma narsani sinab ko'rdik. Batareyasini aytdim, 3300 mAh. Yana hop, telefon haqida xulosamni qiladigan bo'lsam, telefon bizning Malika bozorida $245 turibdi. Bu o'zini narxiga arziydimi yo'qmi? Menimcha hozirgi kundagi chiqayotgan aldan sal yaxshiroq. Nimaga? Korpusi yaxshi, batareyasi kamroq, lekin protsessorlari, video kartalari sal yaxshiroq. No, ekranga qaraydigan bo'lsak, ekran qanaqadir sal bo'g'ilganga o'xshaydi. To'rt tarafdan ekranni kimdir bo'g'ayotganga o'xshaydi. Menga shunaqa tuyg'u berdi menga bu narsa hozir. No, hozirgi chiqayotganlar ramkasi, romi kichikroq bo'lganiga ekrani kattaroq ko'rinadi. Ekran 6 dyuymli ekran, kichikroq ekran, shuni hisobiga batareyasi ham kichkina, 3300 mAh. Bu bizning O'zbekiston sharoitiga kam, lekin Rossiyada yashayotganlar uchun normal holat. Bir kunlik ehtiyoj uchun Rossiyada yashayotganlar uchun yetadi. Nimaga ajratyapman? Bizdagi aloqa operatorini ishlatayotgan odam antenna tortish uchun telefonni qiynaladi. Antenna tortishga qiynalgan hisobiga batareyasi tezroq ketadi. Rossiyada bu muammo yo'q. Ya'ni telefoningiz antenna tortish uchun qiynalmaydi. Bu degani siz Rossiyada bo'lsangiz, siz A70 telefoningiz batareyasi O'zbekistonnikidan ko'ra ko'proq yetadi. Xo'p, yana yoqmagan tarafi kamerada avtofokus yo'qligi, ya'ni sizni ajratib bera olmaydi. Orqadagi g'ira, ya'ni orqadagi xiralikni kamera tiniq olib bera olmaydi. Telefonning kamerasi diafragma yordamida sal yordam berish mumkin diafragma, lekin avtofokus yo'qligi telefonning kamerasining minusi hisoblanadi. Hozirgi kunda bu narsa bo'lmasa, albatta bo'lmayapti, chunki hamma kompaniyada bu narsalar bor. Telefonning minuslari va yana boshida ham aytdim, chapaqaylar uchun telefonni barmoq skaneri noqulay. $245 ga olgan bo'ladim degan savol ochiq qoldiraman. O'zingizlar javob berasizlar. Telefonni hamma joyini aytdim, plusini aytdim, minusini aytdim. Javobni o'zingizlarga qoldiraman, kompyuterda yozib qoldirasiz degan umid etaman. Kanalga obuna bo'lish esdan chiqib qolmasin. Keyingi videoda ko'rishguncha salomat bo'linglar.